Assalomu alaykum, birodarlar, qalaysizlar, joninglar omonmi? Mana bu o'yinlarga, xullas, bunaqa o'yinlarga ko'pchilik mukkasidan ketib qo'yganlar uchun и agar вообще-то yutqizib, вообще-то minusga kirib ketganlar uchun man sizlarga video darslik tayyorlab beraman har kun. Buning uchun sizlar bitta-bitta obuna bo'lib, videoga bitta layk bosib qo'yinglar. Mana shu kanalda hammasi sizlarga to'liq tushuntirib boriladi. Mana bu o'yinni hamma bilsa kerak, balansini qaranglar. 1 300 000 so'm pul bor. Buni ko'p pul bilan o'ynash вообще xato. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Qaranglar mana. Xo'sh, o'zgartirmaymiz. Mana 5000 so'mda turibdi. Ko'prog'iga boshlaymiz. 1 2 3 4 5 6 7. Ozrog'iga o'tkazib yuboraman, qaranglar. 1 2 3 4 5 6 7. Endi o'ng tarafiga bitta ko'prog'iga. 1 teng 7 ga qaranglar, endi догон beraman. 250 ming so'm chiqishini qaranglar. 1 2 3 2x ga 500 ming so'mdan. Chiqmadi, блядь, вообще chiqmadi.